Bugun videomizda men sizlar bilan Asiko va Timur Yo'q, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Timur. Xo'sh, obrasizlar. Bugun videomizda sizlar bilan Sevigiot Tsunami futbolistik zonasini 3-qismini olamiz, obunachilar. Xo'sh, o'tgan safar kim 8000 Robux egasini bilib olmadik. Shuning uchun bugun aniqlashga harakat qilamiz. Qani do'stlar, kommentariyaga yozib qoldiring. Kimga болеть qilasiz va biz bilan o'ynamoqchi bo'lsangiz, like va obuna tugmasini bosib qo'ying. Kommentariyaga niklaringizni ham yozinglar. Ha, albatta biz taxmin qila olib topolmaymiz. Xo'sh, obunachilar, qani, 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 va niklaringizni ham to'ppa to'g'ri yozinglar, obunachilar. Agar xato bo'lsa, biz uni qabul qila olmaymiz. Qabul qilamiz, faqat bizlar uni boshqa o'yinchiga, boshqa odamga tashlab qo'yishimiz mumkin. Ha. Sizlar o'shanda quruq qolib ketasizlar. Ha, albatta. To'ppa to'g'ri javob berdilar, Timur. Xo'sh, Timur, sizda eng ko'pi necha million? Birinchi olib kelganingizda necha million bo'lganida eslay olasizmi? Yo'q. Mendagi Небесный Mbappe, Kilian Mbappe 2 million. Nimaga urdi? Menda Cristiano Ronaldo 3 million 800. Kim meni urdi? Urib bu yoqda urib bo'lmaydi. Nazar. Iflos. Menda Ronaldo 308 million. Yo-mayo, menda 168 millionlik desam qazo bo'ladi. 2 millionlik Mbappe. Uni kuchaytirsam necha million bo'lardi? Mana haqiqiy GOAT keldi. Haqiqiy. Xo'sh, obunachilar, men asabim chiqib ketdi. Ana endi mana bu yerga kelamiz. Tezroq mana bu super medleni o'tib ketsa, biz albatta 1,5 B millionlik. beradi Ronaldo. Oy! Eshikda, eshikda, eshik. Xo'sh, xo'sh, obunachilar, так. Ya 1 million nima bo'ladi? Xo'sh, obunachilar, мороженое ga marhamat, obunachilar. Xo'sh, bizada tanaffus. Xo'sh, obunachilar. Ovqat yesak ham videoni davom ettiramiz, obunachilar. Xafa bo'lib qolmanglar. Xo'sh. Xo'sh, obunachilar. Xo'sh, men videoga qaytdim. Mana endi скорость im 113 va juda ham tez yuryapman. 113. Ha? 137. Nima? Nima? Men hamma futbolchimni Lamin Yamalga tiqib yubordim-da. Bitta Lamin Yamal olib kelgandim, 3 millionlik. Xo'sh, uni 1 1.2 B beradi menga. Men olib keldim, obunachilarga aytib qo'ying. Xo'sh, qancha? 10 millionlik Mbappe. Nega 10 millionlik yo'q-ku bu yerda? Men topdim. Mana Siko, qarang, bu yerda urib bo'lmaydi. Nazar meni bo'yna urdi. Tsunamiga tekkandirsiz. Bu yerda urib U yerda tsunami yo'q edi-da, axir. 3.2 million olib kel. Yo'q. Urib bo'lmaydi degandingiz. To'xtang, qani. Yo'q. Men baribir ham qochaman. Fuy. Urdim. A, olib qochayotganda ursa bo'ladi aytdim-ku. Lekin tushmadizki. A men Oy! Ulgurdim. Obunachilar, qanaqasiga ulgurdim? Yo-mayo. Yo, 119 B. Xo'sh, ko'rsin, nima qilaman? Maydalashib o'tirib. Kuchaytirib yuboraman. Keri nachi? Ha? Keri. Nechtadir brainrot olib kelishsiz. Nima? Ko'proq brainrot olib kelasiz-ku. Voy, u ham bor edi, ha? Men o'shani 4 qilib qo'ydim. Voy. Menda ham 4. Men hozir mana bu Lamin Yamal menga pul bersa bo'ldi, men shu bilan yana kuchaytiraman. Xo'sh, menda 8 millionlik Mbappe bor ekan. Voy, obunachilar, boyna Uni kuchaytirgansiz. Yo'q. Kuchaymagan ekan. 8 millionlik. Mbappe bo'lmaydi. Bor ekan menda. Kuchaytirilmagan. Voy, kuchaytira olmayman. Voy, shundoq ham bir B ekan. Ibib. Voy. Palmerimni belik beradigan qilmasammi hali? Lekin obunachilar, sizlarga bitta gapni aytamiz. Bizani videoga qatnashib, bizni urib yurmanglar. Ha. Agar urib yoki bizani videoga qatnashsanglar yoki qatnashsanglar mumkin, faqat qatnashib urib yurishinglar mumkin emas. Agar qatnashib urib yursanglar, blokka tiqib yuboramiz obunachilar. Xafa bo'lmaysizlar keyin bizadan. Aytib qo'yay obunachilar, agar urmayman, jim yuraman desanglar, mayli, qo'shilishinglar mumkin, друзья tashlab tushishinglar mumkin. Faqat like va obuna tugmasini bosgan bo'lishinglar kerak. Va oxirgi videomizga har biriga like bosgan bo'lishinglar kerak. Sizda eng kuchlisi 1.1 Bmi? Menda eng kami 2.2 B. Eng ko'pi 1. Xo'sh, obunachilar. Menda Robux 23 million Robux bor. Agarda bizani videoda qatnashib, agarda mani yutsanglar yoki Timurni yutsanglar, biz sizlarga albatta 1000 yo 2000 Robuxdan beramiz. Tushunyapsizlarmi obunachilar? Xo'sh. Op, tushdik. 1000 2000 Robux hazil akam Robux emas. Ha, obunachilar, juda ham katta Robux. Unga skill olsanglar bo'ladi, o'yinlarda yutsanglar bo'ladi. Tasavvur qilyapsizlarmi obunachilar? Nihoyatda katta Robux. Kerak emasmi sizlarga? Agarda kerak emas bo'lsa, mayli, o'zinglar bilasizlar. 3 millionni oldik. Mana bu yerga tushib olamiz va yana bitta 3 millionni yoki 4 millionni olamiz. 108. Uy! Xudo bir asradi meni. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Bu yerlarda yo'q. Va ketdik. Tezroq. Yashil nimaga bosib ketdi? Nimaga? Temur, oldingizmi yashilni? Ey, Modric. boyagi men olib kelayotganimni. Yusuf meni urdingiz. Oh, Ursa bo'lar ekan, lekin qo'lidagi brendroti tushmas ekan. Tushadi, faqat ko'proq urish kerak. Mo'ljalni aniq olib urish kerak. Menda bor bo'yna, chunki Eden Nazardmi? Xullas, o'sha meni urdi, brainrotim ham, o'zim ham yiqilib o'lib ketdik, obunachilar. Va Timur. Tushundingizmi? Ha. Xo'sh, так, mana bu yerda 2 mi 3 mi? U 3 millionlik va 2 millionligini olamiz. Oy, tezroq o'tib ket. Vaqti tugaydi uni. 3 millionlik olindi. Va 5 million. Xo'sh, ketdik obunachilar. Xo'sh, xo'sh. Xo'sh, ketdik, ket, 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 ket. Xo'sh, obunachilar. Mana biz video olyapmiz. Video olyapmiz dema, o'ynayapmiz. Xo'sh, menda 123 скорость. Nimaga? Ye. Beri pullarim ko'p-ku. 36 b, 74 b, 75 b, 630 b. Sizda necha tezligi? Tezligim 123. Hali chunki 123, 149. Chunki men kuchaytirmadim. Va yana pulimni mana bu futbolchiga, Havertzga tiqib yuboryapman. Va menga sekundiga 5 u 1 b beryapti. Roger degan 6 millionlik futbolchini olib kelyapti. Olib keldim. Xo'sh. Qanchadan beradi? Hozir kuchaytiraman. Xo'sh, men voy, Palmer? Palmerim bormidi meni? Olib kelganimda 1.9 ekan, hozir 660, 616 million. Bu nimagadir menga kam pul beryapti. Xo'p, mayli, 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 buni kuchaytiramiz. 2.2 b beryapti. 3.3 b. Yaxshi. Ana endi menda qani hisoblaylikchi. Nima, Lamin Yamalni kuchaytirmadimmi? Voy, pullarni olib bo'lmayapti. Xo'sh, obunachilar, uzr, Wi-Fi. Buzilib qoldi, yana buzilib qoldimi, obunachilar? Nimaga? Xo'sh, ban beraveryapti manimcha. Asiko, siz olmassiz, do'stlar. Xo'sh. Voy. Obunachilar, kim yutishi aniq bo'ldi. Asiko, bir mening bazamga bir nazar solib Ey, keting. yo'qolinga, ye. Jonimga tegdingiz. Mendan bu Mbappe 1 trilliard beradi. O'lib qolaman hozir men buni eshitib. Menda 3 этаж. Men hamma narsamni futbolchilarimga tikib yubordim. Sizda hali bir этаж gina. Men kuchaytirmayapman-da. Bolalar, bilasizlar, obunachilar. O'zinglar aytinglar, Temurga nimalar qilganmiz? Eski videolarimizda ya, Temurni Siz menga eski videolaringizni aqlimga ham kelmaydi. FIFAda revanshlar 3-1, 4 1-0, obunachilar, nimalar bo'luvdi? O'zinglar aytinglar bir. Temurni yuziga solaylik. Xo'sh, obunachilar, videoni shu yerda to'xtatishimizga to'g'ri keladi. Unda hammaga xayr, like, obuna tugmasini bosib qo'yinglar agarda video yoqqan bo'lsa. Agarda biz bilan o'ynamoqchi bo'lsangiz, kommentariyada nicklaringizni yozib, plyus belgisini qoldiring. Obuna va like ni bosing. 5 ta oxirgi 5 ta videomizga like ni bosing. Hammaga xayr.